bugungi kun sahifasi orqali arabistonlik olima Ummu Ahmad ad-Duayji tomonidan aytib berilgan ikki ibratli hikoyani keltirib o'tamiz. Bu aql egalari uchun katta ibrat, g'aflat uyqusidagilar uchun yana bir ogohlik qo'ng'irog'i bo'ladi. Yigirma yoshli qiz avtomobil halokati natijasida vafot etdi. Vafotidan biroz avval yaqinlarining ahvoling qanday degan savollariga Allohga hamd bo'lsin, yaxshi deb javob berib turgan edi. Biroq oz vaqt ichida dunyodan ko'z yumdi. Alloh uni o'z rahmatiga olsin. Marhumani maxsus yuvish xonasiga olib kelishdi. Biz uni yuvib tayyorlashga boshladik. U go'yo shirin uyqudayu hozir uyg'onadigandek, yuzi tabassumdan yonardi. Badanida jarohat, siniq yoki qon asoratlari ko'rinmay ketdi. Shu vaqt g'aroyib hodisa ro'y berdi. Biz yuvish asnosida marhumani ko'targan edik, burnidan oq modda sizib chiqdi va xona xushbo'y mushk hidi bilan to'ldi. Subhanalloh, u chindan ham mushk hidi edi. Takbirlar aytib Allohni zikr qildik. Qizim, ya'ni marhuma uning dugonasi edi, yig'lay boshladi. Marhuma yaqinlarining biridan u haqda hayotlik vaqtida qanday bo'lganligi haqida so'radi. Ular shunday javob berishdi. Voyaga yetgandan buyon namozni kanda qilmagan, turli teleseriallar ko'rmas, umuman televizorga ham qiyoq boqmas, qo'shiqlar eshitmas edi. 13 yoshga to'lgandan buyon dushanba, payshanba kunlari nafl roza tutishni o'ziga odat qilgan edi. O'limidan oldin Alloh yo'lida o'liklarni yuvib tayyorlash bilan shug'ullanmoqchi edi. Biroq birovlarni yuvishdan oldin o'zi yuvildi. Muallimalari, dugonalari uning taqvosi, go'zal xulqi va xush muomalasi haqida gapirishardi. Muallimalari va dugonalarida hayotida yaxshi taassurot qoldirgandi. Mana endi vafotidan keyin eslashadigan bo'ldi deya so'zini yakunladi. Yomon xotima topgan boshqa qiz haqida hikoya qilib, Ummu Ahmad so'zida davom etadi. 17 yoshli bir qizni jasadini yuvish uchun olib keltirishdi. Singillarimiz yuvishga kirishdilar. Yuvishni boshlaganlarida qizning tanasi oq edi. Asta-sekinlik bilan qoraya boshladi va bir parcha ko'mirday bo'lib qoldi. Uning holi qanday kechgani bizga qorong'u. Yaqinlaridan u haqda so'ralmadik, chunki biz ko'rgan narsa ularni qo'rqitishi mumkin edi. Shuningdek, biz uning bu holini yashirishimiz ham kerak. Allohdan salomatchilik va ofiyat so'raymiz. Aziz singlim, bu ikki qissadan ibrat oldingizmi? Solih mu'minalarga ergashasizmi yoki gunohkor fosiqlar sizga namunami? O'zingizga qaysi xotimani ravo ko'rasiz? Shu yerda ikki hikoya o'z poyoniga yetadi. Alloh taolodan o'zining yo'lida bo'lishimizni va chiroyli o'lim topishimizni so'rab qolamiz.